Turobjon eshikdan hovliqib kirar ekan, qalami yaktagining yengi zulfinga ilinib, tirsakkacha yirtildi. Uning shashti qaytdi. Johori tuyayotgan xotini uning qo'lidagi tugunchani ko'rib, kelisopni kelinning ustiga qo'ya chopdi. Keli lapanglab ag'anadi. Chala tuyulgan johori yerga to'kildi. Turobjon tugunchani orqasiga berkitib tekishdi. Akajon degin. Akajon, jon aka, nima berasan? Umrimning yarmini beraman. Turobjon tugunchani berdi. Xotini shu yerning o'zida eshik oldida o'tirib, tugunchani ochdi-da, birdan bo'shashib ketdi va sekin boshini ko'tarib eriga qaradi. O'z qilmishiga gerdayib turgan Turobjon uning ko'zini jiqqa yosh ko'rib, nima ekanini bildingmi, dedi. Asalarining uyasi, turgan bitgani asal, mana. Mana siqsang asal oqadi. Bunisi oq mum, harommas. Shimsa ham bo'ladi, chaynasa ham bo'ladi. Xotini yengini tishlab bir nuqtaga qaragancha qoldi. Yo qudratingdan ishonmaydi-ya, dedi Turobjon, keltirgan matoyini titkilab. Mana, chaynab ko'r, ko'rgin, bo'lmasa innay keyin degin. Turobjon qizardi. U bir zamon betob o'rtog'ini yo'qlab eltgan tarvuzini bemaza chiqqan bo'lsa kerak, sigirning oxirida ko'rganda shunday xijolat bo'lgan edi. Hovli yuzida aylanib yurgan oqsoq mushuk to'kilgan jo'xorini iskab ko'rdi. Ma'qul bo'lmadi shekilli, Turobjonga qarab shikoyatomiz miyav dedi. Turobjon jo'xoriga qaradi. Tur, jo'xoringga qara. Uni ko'r, mushuk tegdi. Xotin turayotib baralla yig'lab yubordi. Bu yer yutkur qanday balo ekan? Odamlardek gulutaga, tuzga, kesakka boshqarong'i bo'lsam-chi? Turobjon do'ppisini boshidan oldi va qoqmoqchi bo'lganida ko'zi yirtiq yengiga tushdi. Yuragi achidi. Endi 3-4 suv yuvilgan yangigina yaktak edi. Axir boshqarong'i bo'l, evida bo'ldi, dedi do'ppisini qoqmasdan boshiga kiyib. Anor bir qadoq anor falon pul bo'lsa. Sahari mardondan suv tashib, o'tin yorib, o't yoqib bir oyda olganim 18 tanga pul. Akam bo'lmasa, ukam bo'lmasa, er-xotin tek qolishdi. Xotin jo'xorini tuyib bo'ldi. Uni kelidan tog'orachaga solayotib do'ng'illadi. Havasga anor yeydi deysiz shekilli. Bilaman, axir nima qilay? Xo'jayinimni o'ldirib pulini olaymi, o'zimni garov qo'yaymi? G'alatimisan o'zing? Xotin ovqatga unadi. Erining boshqorong'i bo'l, evida bo'lda degani unga juda alam qildi. Xo'rligi keldi, o'pkasi to'ldi. Ovqat pishdi. Qozonning zangi chiqib qoraygan jo'xoriga qatiq ham rang kirgizolmadi. Turobjon 2 kosa ichdi. Xotin esa hanuz bir kosani yarimlatolmas. Uning imillashini ko'rib Turobjonning ko'ziga negadir oqsoq mushuk ko'rindi. Mushuk yirtilgan yengini esiga tushirdi. Avzoyi buzildi. Uning avzoyidan essiz jo'xori, qatiq, o'tin degan ma'noni anglab, xotin ko'ngli tortmasligiga qaramasdan kosani bo'shatdi, ammo darhol tom orqasiga o'tib, ko'zlari qizargan, chakka tomirlari chiqqan holda qaytdi. Hali tug'ilmagan bolani yer yutkur deding-a, dedi Turobjon borgan sari tutoqib. Xotin indamay dasturxonni yig'ishtirib oldi. Qozonga suv quyayotib, eshitdilar eshitilmas dedi. O'sha asalning puliga anor ham berardi. Berardi, dedi Turobjon zaharxanda qilib. Anor olmay asal oldim. Albatta berardi. Albatta anor olmay asal olgansiz. Mana shunday vaqtlarda til qotib og'izda aylanmay qoladi. Mabodo aylansa, mushning xizmatini qiladi. Ajab qildim, dedi Turobjon titrab. Jigarlaring ezilib ketsin. Bu so'z unga qanday ta'sir qilganini faqat boshqorong'i xotingina biladi. Turobjon bu gapni aytdi-yu, xotinining ahvolini ko'rib achchig'idan tushdi. Agar izzat nafs qo'ysa, hozir borib uning boshini silar va qo'y, xafa bo'lma, jahl ustida aytdim, der edi. Kishining yuragini qon qilib yuborasan, dedi anchadan keyin. Nainki men asal olsam. Asal otliqqa yo'q, hali biz piyoda-ku. Xo'jayinga bir oshnasi sovg'a qilib kelgan ekan. Bildirmasdan, o'zidan so'rab ozrog'ini oldim. O'zi berdi. Tansiq narsa. Xursand bo'larmikinsan debman. Yo tansiq emasmi? Umringda necha marta asal yegansan? O'zim umrimda bir marta yeganman. Shokir xo'ja qandolatchi asal qiyom qildirayotganida qozoniga ammamning jo'jasi tushib ketgandi. Shu jo'jani yalaganman. Turobjonning bu so'zlari xotinining qulog'iga notayin bir g'o'ldirashdek bo'lib kirar edi. Uning Turobjon bilan uy qilganiga 3 yil bo'lib kelayotir. Nazarida bu odam shu 3 yildan beri g'o'ldirab kelgan. Hozirgisi shuning davomiday edi. Ittifoqo bu kun nima bo'ldi-yu 3 so'zni ravshanroq aytdi. Jigarlaring ezilib ketsin, dedi. Olamda uning suyangani eri, birdan bir orzusi Anor edi. Birdaniga har ikkisi ham yo'qqa chiqdi. Xotin uyga kirib ketdi. Anchadan keyin darchadan xira shu'la tushdi. Turobjon ham kirdi. Xotin darcha yonida bir tizzasiga boshini qo'ygan qoramtir kulrang osmonga qarab o'tirar edi. Turobjon tikka turib qoldi. Tokchadagi 5-chiroq pixillab yonar, uning atrofida katta bir parvona aylanar edi. Turobjon ham darcha yoniga o'tirdi. Shiftning qayeridir qirs etdi, qayerdadir kaltakesak chirilladi. Turobjonning qulog'i jing'illadi. U ham osmonga, xira yulduzlarga qaradi. Masjiddagi keksa baqateraklar orqasidan ko'tarilgan qizg'ish o't ko'kda olovli iz qoldirib juda yuqoriladi va go'yo osmonga urilganday chilparchin bo'lib pop etdi. "Mushak", dedi Turobjon. "Mullajon qozining bog'ida. Mullajon qozi beshik to'yi qilgan." Xotin indamadi. "Shahardan to'ralar ham chiqqan", dedi Turobjon yana. Xotin yana indamadi. U Mullajon qozining bog'ini ko'rgan emas, ammo ta'rifini eshitgan. Bu bog'ni ko'z oldiga keltirib ko'rdi. Bog' emas, anorzor. Anor daraxtlarida anor shig'il, choynakdek bo'lib osilib yotibdi. "Bitta mushak 3 miri", dedi Turobjon. 100 ta mushak otilsa, 1 tangadan 100 tanga. 1 miridan kam 75 tanga bo'ladi. Er-xotin uzoq jim qolishdi. Turobjon og'zini katta ochib ham esnadi, ham uf tortdi. "Ma, buni tek", dedi u yaktagini yechib. "Ma." Xotin yaktakni olib yoniga qo'ydi. Aftidan hozir tikmoqchi emas edi. "Bo'l", dedi Turobjon birpasdan keyin. "Ol. Senga aytyapman." "Ha, buncha turtmasdan gapira bering, tikib qo'yarman. Buncha qistov." Turobjonning tepa sochi tikka bo'ldi. "Hay, sening dimoq firog'ing kimga? Xo'sh, nima deysan? Men sizga bir narsa deyapmanmi? Tikib qo'yarman. Har narsaga ro'zg'or achchiq bo'la bersa, qiyinroq bo'lar", dedi Turobjon yaktagini kiyayotib. Kambag'alchilik o'lsin. Xotin bu gapni shikoyat tarzida aytdi, ammo Turobjon buni ta'na deb tushundi. "Nima? Men seni olganimda kambag'alligimni yashirganmidim? Erkaboyga o'xshab chimildiqqa birovning to'ni, kovush mahsisini kiyib kirganmidim? Bunday armoning bo'lsa, hali ham serpulroq odamga tek. Ikkita anor uchun xotiningizni serpul odamga oshirgani uyaling." Bu gap Turobjonning hamiyatiga tegdi. Jigarlaring ezilib ketsin degani xotiniga qancha alam qilgan bo'lsa, bu gap Turobjonga shuncha alam qildi. "Ey, hoy, anor olib bermadimmi?" dedi Turobjon mayin tovush bilan. Ammo bu mayin tovushdan qo'rquvlik edi. "Sira anor olib kelmadimmi?" "Yo'q", dedi xotin birdan boshini burib. Turobjonning boshi g'ovlab, ko'zi tindi. "O'tgan bozor kuni yegan anoringni o'ynashing olib kelganmidi?" "O'ynashim olib kelgandi." Turobjon bilmay qoldi. Xotinining yelkasiga tepib so'ngra o'rnidan turdimi yo turib keyin tepdimi? O'zini obrezning oldida ko'rdi. Xotin rangi oppoq, ko'zlarini katta-katta ochib unga vahimali nazar bilan qarar va boshini chayqab pichirlar edi. "Qo'ying, qo'ying." Turobjon chiqib ketdi. Birpasdan keyin ko'cha eshigi ochilib yopildi. Xotin uzoq yig'ladi. Eriga qattiq gapirganiga pushaymon bo'ldi, o'zini qarg'adi, o'lim tiladi. Yig'idan tolib tashqariga chiqdi. Qorong'i, uzoq yaqinda itlar hurar edi. Ko'cha eshigini ochib u yoq bu yoqqa qaradi. Jimjit. Guzar tomonda faqat bir chiroq miltillar edi. Samovarlar yotgan uyga qaytib kirdi. Tom orqasida xo'roz qanot qoqib qichqirdi. Ko'cha eshigi ochildi. Xotin to burilib qaraguncha Turobjon katta bir tugunni orqalab kirib keldi. U tugunni uyning o'rtasiga tashladi. Bir choyshab anor har tomonga yumalab ketdi. Bir nechtasi obrezga tushdi. Turobjon xotiniga qaradi. Uning rangini ko'rib xotin qo'rqib ketdi. Bu qadar oqargan. Turobjon o'tirib peshonasini ushladi. Xotini yugurib oldiga keldi va yelkasiga qo'lini qo'ydi. "Qayoqqa bordingiz?" dedi entikib. "Nima qildingiz?" Turobjon javob bermadi. Uning vujudi titrar edi. 1936. Abdulla Qahhor. Anor hikoyasi.